Assalomu alaykum qadrdonlar. Mana Makon klinikamizga Chelak shahridan Fotima xolamiz 9 kun davolandi. Oytosh xolamiz 6 kun davolandi. Fotima xolajon, yaxshimisiz? Allohga shukr, yaxshiman. Klinikalarimiz juda ham yaxshi ekan. Fizioterapiyalari bor, ukollar, dorilar qiladi, ovqatlari bor. Yaxshi. Xudoga shukr. Yaxshi bo'ldim. Qo'llarim og'rib keluvdi, bo'g'imlarim og'rib keluvdi, shamollab keluvdim. Hamma joyim qo'ydi ukol dorilardan, fizioterapiyalardan yaxshi bo'ldim. Hammasiga yaxshi. Kumush qo'lqobi bor ekan, kreslosi bor ekan, massajlari bor ekan. Juda ham yoqdi. Parafini bor. Xudoga shukr. Borlariga shukr shu doktorlarimizni. Boshqalarga nima deysiz bu klinika haqida? Kelsin. Boshqalar ham kelsin, davolansin. Juda ham yaxshi klinika ekan. O'zi uchun yashab davolansin.